Bor. Xafa bo'lish. Bor. Xafa bo'lish. Bor. Hazillarimiz qartiz biroq, qalblaringiz og'ritishdan biz yiroq. Osmos ko'ngillarni ko'taray deymiz, buning uchun aslo xafa bo'lmaysiz. Yashirin kameralar har tarafda, har qanday holatda ham sen ko'rib boq. Zo'r tilida bizni ko'ring har hafta, hazillarimizga xafa bo'lish. Xullas, Sardor aka diyoriga men olib keldim. Aha. Bunisi Ahmad, bunisi Rahmat. Aha. Yangi boshlagan xonandalar. Xafa bo'lish bor degan ko'rsatuvlar bor ekan. Qaruvchi bularga PR kerak, administratoriman. Ishni yurg'izish kerak bularni. Ha, bularga xafa bo'lish bor qilib berishimiz kerak. Lekin hozir shunda ko'rsatuv boshlab olsak maylimi oldin? Shunda yozib normalni soqqasi bor, 2 million bergan narigi tarafdagi 1.5 million qo'ylar ekan. Bo'ldi, bo'ldi. Hozir efirni boshlab olaylik. Boshlaymiz. Boshlaymiz. Demak, boshlang. Assalomu alaykum, xafa bo'lishi bor ko'rsatuvni aziz muxlislari. Agarda keyingi safar siz bizning kameralarimizga tushib qolsangiz, xafa bo'lish yo'q. To'g'ri aytdingiz, Abror Baxtiyorovich, biz mana shu Doston akaga yaxshi bir postanovka qilganmiz. Sardor aka, tushunmadingiz? Bu xafa bo'lish yo'q ko'rsatuv emas. Mana yozib qo'yganmiz, xafa bo'lish bor ko'rsatuv. Ha, bo'ldi. Unaqa emas-da. Bizani ko'rsatuvimiz boshqacha-yu. Boshlaymiz. Demak, assalomu alaykum, Zo'r TV telekanalining aziz muxlislari. Demak, siz kutgan ko'rsatuv yana efirda. Xafa bo'lish bor ko'rsatuvi. Xafa bo'lish bor ko'rsatuvining navbatdagi soni efirda. Demak, bugun mehmon san'atkorlarimiz xafa bo'lish bor kameralarning nishoniga tushishadi. Ya'niki Ahmadjon hamda Rahmatjon xonandalarimiz. Demak, hozir bo'ldimi? Ha, bo'ldi. Stop berildi. Bo'lmasam bularga shar-sharoitni tushuntirib o'taylik. Keyin bizani ko'rsatuvimiz bilasiz-ku, xafa bo'lish bor ko'rsatuv, xafa bo'lish yo'q ko'rsatuv bilan ozgina farq qiladi. Bilasiz-a bu yerda nimaga turishadi u yerdagi boshqa? Meni ko'p savol qiynardi. Nimaga ular mana shunaqa stolda turib ko'rsatuvni olib borishardi degan savol qiynardi. Mana shu savolning javobini topdik. O'sha savolning javobini topdik. Negaki, ular ham bizdan ko'chirishgan. U yerda ham masalan xafa bo'lish yo'q ko'rsatuvda ham studiya juda ham issiq bo'ladi. Boshlovchilarga juda ham qiyin bo'lardi. Shuning uchun ular ozgina shamol o'tib turishi uchun, toza nafas olish uchun mana shunaqa imijda turishadi bizga o'xshab. Yo, buni ikkinchi tomoni ham bor ekan, yaxshi tomoni. Bu pul ekonom bo'lar ekan. Faqatgina tepaga kostyum shim sotib olardi, pastiga kiyimni. Toppa-to'g'ri. Keling, bo'lmasam mehmon san'atkorlarimiz, xonandalarimiz bilan shart-sharoitni tushuntiraylik-da. Qo'shimcha aktyorlarimiz chaqiramiz. Assalomu alaykum. Shunaqa qilinglar, to'yi bor ularni. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. Assalomu alaykum, Rahmatjon aka, Ahmadjon akalar, tuzumisizlar? Sizlarga ozgina tushuntirib o'tamiz. Mana ko'rgan bo'lsanglar, xafa bo'lish yo'q degan ko'rsatuv bor. U ko'rsatuvda hamma narsa tabiiy bo'ladi, hech narsa uyushtirilmaydi. Lekin bizni xafa bo'lish bor ko'rsatuvimizda biroz postanovka qilinadi. Undan farqli ravishda kameralarni xuddi ko'rmagandek o'ynab berishimiz kerak bo'ladi. Endi bizlar bo'lib professionalroq ishlaymiz. Ular uyushtirmasdan qiladi, biz uyushtirib qilamiz. Shuning uchun ozgina professionalroq chiqadi-da bizada. O'shanga bo'lmasam qo'shimcha aktyorlar chaqiruvlar. Aktyorlar chiqib olinglar, bo'ldi. Ahmadjon, Ahmadjon akani kiydiramiz bugun. Hop, tezroq, tezroq boshla. Voy, qara, sen yashirinib turmagin. Yo, yashiringandek bo'lgan prosta. Hamma? Bo'pti. Chiqinglar, aktyor, aktrisalar. Hamma kameralar tayyormi? Kameralar mana shu yerda bo'ladi. Aka, sizlarni vazifangizlar xuddi kamerani ko'rmagandek o'yina berish. Aktyorlarimiz sizlarga hozir yordam berishadi. Ular kelib sizlarga nimadir deydi. Shu savoliga qarab gapirib ketishingiz kerak bo'ladi. Tushunarlimi? Tushundinglar? Tushundinglar? Siz ham tushundingizmi? Sharoit. Bo'ldi, ketdi. Boshingizni joyiga yetib olinglar. Sen ko'rinmaganday bo'lding, tushundingmi? Ko'rinasan, lekin ko'rinmaysan, tushundingmi? Men gapimni eshitinglar. Bir oy to'yga chiqib topgan pulimiz havoga uchmasin. Normal o'ynalaring. Tushuntiraldimmi? Davo. Boshladik. Marhamat. Voy. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Nega yolg'iz turibsizlar? Nega yolg'izsizlar? Qiz yo'qmi yoningizda? Hozir ham qiz yo'qmiz edi. Mana men bo'laman. Xolasizlar tanishamiz sizlar bilan. Ha. Sizni nega deb o'ylayapman? Xolasizlar. Shahzoda, qattasa Shahzoda. Shahzoda. Voy, menga tegyapti mana qo'lingizni. Yo'q, qo'lingni oldi. Voy, meni. Yo'qki. Qari o'g'lingizga qarab olmaysizmi? Nima qilish kerak? O'g'lingizga qarama. Qizim shu. Katta o'g'il ko'ryapsiz buni. Mana qarang, buni qarang. Sizdan katta yo'q-ku? Chota to'g'ri lekin. Sal boshqacharoq olganda qo'shniga yaqinroq turasizlar, nima? Ha, yaxshi. Sumkam ham o'g'irlab qochmoqchi bo'lishdi. Stop. Uzr, ming bor uzr. Aktyorlar. Ha. Prosta klass. Malatsi. Joyimizga. Akalar, hammasi yaxshi, hammasi joy. Lekin aka, hozir kameraga qarab qo'ydinglar lekin. Tushadi.
Az gün. Bu yaşırın kamera. Vay sezilip kalabı üstü gelme. Kurunması kere. Kamera yok. Sen yakırra olsun. Sen de okşaydı. Buldu. Mahmet tam attı de. Kurmayla bunu. Karabeyiz yoktu. Karabeyiz. Bitten az değiştiyle. Ya kıynep taşamayla. Bula. Bula artist mi? Az bula. Silhozda okuyken bolla bu. Bol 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 masa. Sal bir osor eslah harakat qilinglar. Mana shuni aytibsan, piyar qilishimiz kerak. Avval pul bekorsan, men malol borib mana shu krupni olavering. Siz baribir ko'rinmaydi. Siz ko'rmagandek o'yna berishadi. Xo'p, qo'li bilan qilishotdi-yu. Yo'q, yo'q, yo'q. Siz 3 yildan beri ko'ringaningiz yo'qmi? Mana boshqa ko'rsatuvda ham ishlab keldingiz, to'g'rimi? Bunda ham ko'rinmaysiz. Xo'p. Joyizga. Ko'rinmasdan olgan, davay. Tayyor bo'lsinglar. Aktyorlar tayyormi? Boshladik, aktyorlar marhamat. Xo'p. Davay, yorvoringlar, yorvoringlar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Rahmat. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Ha, bu o'zingizlar yolg'iz turibsizlar. Yolg'iz turibsizlar. Qiz yo'qmi? Aytdim-ku, qiz yo'q, hozir ham yo'q qiz. Xolasizlar, mana men ko'p beraman tanishamiz. Shaxzo, qamasa. Shaxzo. Qari, menga bejiz olib qo'y. Ya qo'lingni ol, taqot. Ha, ha, labbay. Yo'q, o'g'lingizga qaramaysizmi? Qani o'g'il? Mana o'g'il, ahvolni qara. Doda-ku bu. Nima bergansiz menga? Kambi ko'rin berganmisiz? Yo'q. Bu Sukam ham o'g'irlab qochmoqchi bo'ldi. Uyatanda, aka, mana kop-katta o'g'lingizga qara tarbiya berib ol, e. O'zingizni normal odam o'sha kimgadir o'xshatyapman deylarga. Tak, stop, stop. Stop, stop, stop. Mana qarab oling. Tak, ssenariy bormi bu yerda? O'ynash keladigan aktyoringlar yo'qmi? Mundo. Zerik ketdi, tomoshabinlar, to'g'rimi? Bular normalli, ayb sizlarda. Mana ssenariy xatoligini Ma, oldinga chiq Ahmad, oldinga chiq. Bu otamiz. Bu o'g'il bo'lsa, bu ota bo'lsin. Ha, yo'q, bo'ldi. Mana otaga o'xshaydi. Bo'lmasa qilich tushib olasiz. Aktyorlar. Aktyorlar super. Gap so'z bo'lishi mumkin joyimizga. Xo'p. Akalar, hammasiz bor, mana ancha yaxshi. Faqat yana bitta anu e'tiroz. Hali jahlilarni chiqaryapti-ku bular. Shu joyda so'kinvoringlar. Tabiiy bo'lish kerak. Bo'ladi-ku bari. So'kinvoringlar biz so'kinvoringlar degan narsa qo'yib qo'yamiz o'sha joyga. So'kinvoringlar. Tabiiy chiqadi, tabiiy chiqadi. So'kinvoringlar. Xo'p, bo'l. Boshladik. Boshqacha. Anu kalta yeganda so'kinamiz-ku to'yda. O'sha repertuar polni. Ketdi. Boshlandimi? Tabiiy chiqish kerak. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Assalomu. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz. Yo'q. Nega yolg'iz turibsizlar? Bu yerda endi ochiq havo, biz gaplashib turibmiz. Xolasizlar, bir gaplashib turamiz, tanishib bo'ladimi? Bir joyga boramiz. Chaqmadim. Qarang, buni menga tegajonlik qilyapti. Ola qolinglar. Ola. Adasib olaman. Kamda ko'rib yeb qotdi bo'lganman. Ya urring yo'q, urring. Shunasa yeb suv ichganmi orqasidan? Savoling bormi? Yo, aka, ana ularga ham ko'proq bermaydi. Siz ham urish kerak-ku. Endi bari, aka. Stop, stop, zor hammas. Diyorbek keling. Endi qarang-da, bu hozir qo'llardagi qilichlar bilan qo'shib qo'ydilar. O'shaning uchun hozir bu ko'chada qilich ko'tarish sal g'alatiroq ekan. Kelinglar mundo o'tirgandek bo'lishadi-da uyda. Mundo choy bo'la, shohga o'xshab o'tirishgan bo'lishadi-da. Shunda keyin bitta ayol kirib keladi bilan oldiga. Ha, demak bular choyxonada o'tirgan bo'lsa. Keling shunaqa qilib ko'ring. Keling akalar. Mana shu yerda. Shunda bular joylashtirsangiz, bu choyxonada yotgan bo'lsa ham tayyor qilib bering, iltimos. Bo'ldi. Demak, hammasi tayyor bo'lsa, mana shu yerda choyxonada o'tirasizlar sizlar. Aktyorman, siz tayyor turing. Mana shu yerda ularning yonida o'tiring. Xo'p. Mana shu yerda turib olasiz. Yaxshi krupni bo'lish kerak. Aktyorlarimiz, sizlar tayyor bo'lsanglar, tayyormisizlar? Ular tayyor, demak, xafa bo'lish bor ko'rsatuvi. Marhamat, biz davom etamiz. Mato berdim. Aktyorlarimiz qo'rqib ketdimi deyman-da shu. Voy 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 Xafa bo'lish bor Xafa bo'lish bor Xafa bo'lish bor Massa ko'rsatuv xafa bo'lish yo'lamas Massa qo'rqamiz Voy Men nima deyman men? Men nima deyman hozir bularga? Bu xafa bo'lish yo'lamas Bu xafa bo'lish bor ko'rsatuv yo'q. To'xtang, to'xtang bularga hozir. Akalarimizga rahmat, juda ham zo'r o'ynab berishdi. Tomoshabin xalqi yomonda, baribir hozir ko'rib turgan tomoshabinlar, ayniqsa san'atkorlarimiz, "Ey otangga rahmat!" deyapti, to'g'rimi? Demak, xafa bo'lish bor ko'rsatuvining mehmonjonlari, ya'niki, xafa bo'lish yo'q ko'rsatuvining boshlovchilari
Sanjar Pardayev hamda Abror Baxtiyorov bo'lishdi. Olqishlar. Endi xafa bo'lish bor ko'rsatuvdan. Xafamiz. Nahotki maqsadingizga yetdingizlar. Haqiqatan farq qilar ekan ko'rsatuvingizlar. Haqiqatan. Barchamiz bu insonlardan shou kutishga o'rganganmiz. Ajoyib shoumen, ajoyib boshlovchilar. Abror Baxtiyorov hamda Sanjar Pardayev bo'lishdi. Bildiroz qarsaylar. Bildiroz qarsaylar.